Assalomu alaykum, Arzon Chorvani YouTube'dagi obunachilar, obunachilar, xudo xohlasa Xunojindan ham bormi Ravshanbek degan obunachilarimizga Xunojinda haqiqiy российский порода deysizlarmi? Sementalga gibrid har turidan bor. Ozgina ozgina yo'lni bo'yida mini bozorchada Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shu arzonchilar qishlog'ida, Saroy qishlog'ida Somboy do'stimizda mini mol firmalarga yetib kelganmiz. Xudo xohlasa hamma ma'lumotini olib Somboyga yuzlanamiz. Somboyga yuzlanamiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Ravshanbek. Somboyimiz yaxshimi? Yaxshi oldingizmi? Sal qattiqroq gapirasiz. Bomba bo'ladi. Bomba bo'ladi. Suv tekin narxda. Suv tekin. Laykni bosib olsa ko'rishadi. Molimiz soni ozgina, ozgina. Ozgina, ozgina. O'ylashmasin. Aha. Molimiz sera. Sero. 100 ta tarafidan olamiz. 100 ta. 100 ta. Yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Boshlaymiz. Laykni bosib olsa ko'rishsin. Qaysidan boshlaymiz? Mana. Российский lardan boshlaymiz. Российский larga. Bular bugunga kattalarimi? Kattalari. Kattalari. Xunojinda haqiqiy idealidan so'ragan obunachilarimiz. Российский порода sida. Vositalarga e'tibor beringlar obunachilar. Haqiqiy zo'ridan bo'ylari Bular 1.20 ga olishsin. 1.20 ga. 1.20. Stakan tuyoq. Kuragini yorganmi, yormaganmi? Yo'q, ha, kurashchi yo'q. Kurakchi yo'q. Buqaga Xunojin hali, bo'g'oz emas, xunojin. buqaga tayyor. Buqaga tayyor. Доставка lari Bitta olsa Toshkentga to'g'ri ketaveradi. bo'ldi. Yeb ichiga Bir hafta javob. bir hafta javob. Narxi so'ramaydigan qilib qo'yaman. Aha. 19 millionga telefon qilsa savdosi bo'ladi. Oy oy. Buqa emas bu. Buqon narxida bo'lgan yo'q. Bitta gap. 17,5 million so'mga 18 millionga telefon qilsa savdosi bo'ladi. 200 ming o'tib berasan. Ha, Bor baraka. 17 million 800 ming so'mga obunachilar, aloqa ochkasizlar. Bunday ko'rinishdagi like tugmasini bosib qo'ysin. 17,5 ga ketaveradi o'zingiz. 17,5 million so'm. 17,5 ga baraka. Bor baraka. Keyingisiga. Yana bitta российский. Российский ni haqiqiy zo'ridan obunachilar. Mana qaranglar, ha juvoning sog'i bo'g'ir. Kalla boshlari zo'r, bo'ylari Bu ham 1.20 plyus. 1.20. Stakan tuyoq obunachilar vodiy bo'ylab Ketaveradi. ketaver. Toshkentgacha доставка ham O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab. Haqiqiy orqa коробка lari zo'r, xudo xohlasa. Mana qaranglar. Bu ham qochmaga tayyor. Qochmaga tayyor. Kuragini yormagan. Yo'q, kurak yormagan. Yosh o'liklari qancha? Taxminan. 10 oy, 11 oylar. 10 oy, 11 oylik. Endi buni ichida katta bo'lganmiz biz. Shuni ichida katta bo'lganmiz, bunaqa mol olib kelmagan. Aha. Birinchi olib kelishlar. Birinchi olib kelishimiz. Bu molni olishadi, xudo xohlasa ertaga rahmatni aytib qo'ysa bo'ladi. Arqa nuqtalar bonus. Bonus, доставка ham bonus. Narxchi? Narxi bu ham o'shani narxida ketaveradi. 17,5 millionga. Bunga ozgina o'tib berasan yana. 17 ga ketib. Xursandmisan? Xursandman. Bor baraka. Obunachilar 17 million so'mga aloqa ochkasizlar, bunday ko'rinishdagi like tugmasini bosib qo'yasizlar. Uchinchisiga Simentalga gibrididan so'ragan obunachilarimiz, kalla boshlari ферменный variantidan 29 66 tamg'ada yetib boradi xohlasa. Bo'ylari Bo'ylari 1.15. 1.15. Yosh o'liklarichi? Oq tuyoq, oq quloq, oq ko'shaliklari 8 oy, 9 oylikqa. 8 oy 9 oylikka yeb ichiga Bir hafta javob. bir hafta sinovlar ekansizlar. Shoxi ham oq. Shoxi ham oq. O'zi ana terisi qizil xola shekilli. Terisi qizil. Nuqtasi bilan. Nuqtasi bilan. Buni olishadi, Aha. 16 millionga ketaveradi yengil. Telefon qilishar savdosi bo'ladi. Yana o'tib ber. 200 ming kam bo'ldi. Bor baraka. Obunachilar 15 million 800 15 million 800 ming so'mga aloqa ochkasizlar, bitta like tugmasini bosib kanalga obuna qo'yish esdan chiqmasin. Keyingilarga. Xunojincha, Xunojincha, to'qol, to'qol, simentalga gibrid. simentalga gibrid. Osti ham zo'r, hamma yo'q zo'r. Osti ham zo'r, hamma yog'i zo'r. 77 95 sirg'asida xunojincha. 77 95 sirg'aladi. Bo'ylari Bo'ylari 1 metr plyus. 1 metr plyus. Yosh oyliklari Boshqalari 2,5 oylikka zo'r. 2,5 3 oylikka. Osti ham ideal holatda. Obunachilar saxsini chaynab turgan. Somon bilan silos aralashmasini yeb turibdi. Vodiy bo'ylab доставка qilib berasan a? Toshkentga to'g'ri. Narxi 11 million so'mga telefon qilishar savdosi bo'ladi. yana ozgina o'tib ber. 200 ming kam. Bor baraka. Obunachilar 10 million 800 ming so'mga aloqa ochkasizlar, bunday ko'rinishdagi like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa bugungi videolarimiz tugadi. Hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin deymiz, videolarimiz tugadi.